Some of us are here and have family in Palestine. And while we were Zoom calling with them, we could hear the bombs falling in the background. We're not worried about the rain out here. We could hear the airstrikes in the background, and the worst part about it was that it was normal. We reject that normalcy. We are Palestinians. A lot of things make me happy, but nothing makes me happier than seeing tens of thousands of Palestinians and our allies here in the streets of Washington, D.C. I want you to believe in yourself. I want you to believe in the power of your voice. I want you to believe that we can make our brothers and sisters in Palestine proud of us as we are proud of them. Because as Jewish people of conscience, we know our Palestinian siblings deserve their land. And we must end Israeli apartheid now. De Colombia, Palestina, libertad, libertad, libertad. How dare you use the language of peace to suffocate the work of justice? That is not your right. And we will not wait for you to develop moral courage. Our struggles are connected. That's why Palestinian flags were flying in Black Lives Matter protests last year and years before that, because our struggles are connected. We can say it, we can claim it, and we can speak loudly and clearly that Israel is an apartheid state. It is time to end settler colonialism. It is time to end the ethnic cleansing. It is time to stop the genocide. It is time from D.C. to Palestine, from the river to the sea, that Palestine will be free, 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 Palestine! يا أقصى العيون من سورة الإسراء من جرح ترتله الشجون من كل محراب نطل عليك يا أقصى العيون من سورة الإسراء مسلمانlar bilsin ki agar biz Allohning diniga yordam bermasak ham musulmon onalar musulmon go'daklar yig'lasa ularning yig'isini musulmonlar eshitmasalar da musulmonning robbisi tinglaydi. Zolimning boyligi bo'lsa, kuchi bo'lsa, quroli bo'lsa, mazlumning robbisi bor. Aziz birodarlarim, Arakanda bo'lgan voqeada bir yosh bola va onasining surati tarqaldi. Onaning ko'zida yosh, yolvorib duo qilmoqda. Bola onasiga: "Onajon, yig'lamang. Sizning ko'z yoshingizni musulmonlar eshitmasalar ham, musulmonlarning Robbisi, yaratuvchisi eshitadi", der edi. Shunday qilib birodarlarim, dinni saqlovchi Robbisi bor. Zolimning qurol-yarog'i kuchi bo'lsa, mazlumning Robbisi bor ekanini unutmaylik. Aziz birodarlarim, bugun musulmonlar va dinimiz juda og'ir ahvolni boshdan kechirmoqda. Har xil sinovlarga duch bo'lmoqdamiz. Masalan, ulal qiblatayn, ikki qiblaning biri. Birinchi qibla bu Rasululloh sallallohu alayhi va sallam 6 oy davomida Masjidul Aqsoga qarab namoz o'qiganlar. Hatto Madinaga kelganlarida ham. Keyinchalik Masjidul Harom Ka'baga kiritilgan. Shu uchun ham ulal qiblatayn, qiblalarning birinchisi bu Masjidul Aqso. U yerga musulmonlar bora oladimi? Masjidul Aqso yetim kabidir. Masjidul Aqso atrofidagi musulmonlarchi? Ey musulmonlar, biror marta Masjidul Aqsoni o'ylab, u uchun uyqumizni yo'qotdikmi? Birortamiz bosh ko'tarib, Masjidul Aqso haqida biror marta ma'ruza qila oldikmi? Musulmonlarning tarixi bo'lgan ulal qiblatayn, ikki qiblaning birinchisi va Sarisul Haromayn Sharifayn, ikki buyuk masjidning uchinchisidir. Masjidul Haromda bir namozingiz 2000 ga, Masjidi Nabaviyda bir namozingiz 1000 ga, Aqso masjidida esa bir namozingiz 500 barobarga tengdir. Bu haqida hech o'yladikmi? Yo'q, baxtga qarshi ko'plarimiz bu haqda hech nima deya olmadik. Masjidul Aqso bizning masjidimiz emasdik.
bizga hech qanday aloqasi yo'q deb o'ylaymiz. Aziz birodarlarim, Masjidul Aqso musulmonlarga qaytishi yoki musulmonlar qo'liga o'tishi borasida na o'yimiz va na harakatimiz bor. Yoki ba'zida Allohdan yolvorib duo qilib, boylik, dunyo va davlat so'rab duo qilganimiz kabi Masjidul Aqso va atrofidagi musulmonlarga duo qila oldikmi? كحياتنا هي قدسنا منها ستشرق شمسنا كحياتنا هي قدسنا منها ستشرق شمسنا يا وجهها الذهبي إنا بانعتاقك مؤمنون يا وجهها الذهبي إنا بانعتاقك مؤمنون عاشت وعاش منارها لن تنطفي أنوارها ما دام إسلام على الدنيا يضيء